Assalomu alaykum, imkon fasad kuzatuvchilari. Mana bugungi obzorimiz fasadning plitka va uni qaliplari bilan bo'ladi. Mana so'killardan boshlanamiz. So'kilga dakota toshini. Buni qalipi ham bor sotuvlar. Dakotani boshqacha 61 deb qo'yiladi ular. So'kilga bor, abnatonli qorasi. Ularimiz fasadga tarkibi 100% oq sement bo'ladi. Shuni qorasi ham bor. Bularning hammasining tarkibi 100% beton. Mana buni marmari ham bor. Qalipi ham bor bularning. Hammasidan sotuvda bor. Buni boshlamoqchi bo'lganlarga boshlash kerak buni sirab. Keyin mana Betsiloni ko'z orqasi qora bo'ladi. Bu ham mana chiroyli chiqadi bu fasadga. Bularımızdan so'kili большой skol BSK deb qo'yiladi. Keyin 3D bu. Bu trenddan tushmaydiganlar, bu 3D. Bu yoqda ham bor. Shu большой skol BSKni qalipi. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor. Nafaqat O'zbekiston, Esenga bo'ylab dastavkamiz bor. Keyin buni narxini ayting deb yozsali kommentlarga. Buni o'zingizlar bilasizlar, 5 yildan keyin ko'rish ham mumkin bu videoda. Narxlar o'zgarib ketgan bo'ladi mana. Deklatki lazer toshimiz oqqa qorasi. Shuning uchun tavsiya nomerlarini aloqa etib gaplashsak bo'ladi. Bo'ladi. Buni ham qalipidan bor. Trenddagi bu regel toshimiz. Buni ham qalipi bor mana. Boshlamoqchi bo'lganlarga. Qalblarimiz narxi hozirgi kunda $160 dan $200gacha. 3D da bu однотонный qorasi. Keyin bu yana qizilga qorasi ham bor. Bu tatanat chiqarib bu. Kimga fasadning plitkalarimiz qiziq bo'lsa, pastda nomerlarga aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, kelishilgan holda. Buni boshlamoqchi bo'lganlarga ortiqcha joy talab qilinmaydi. Mana shunaqa toshlar tanlagan joy bo'lsa bo'ldi. Endi ichkari shulkani obzor qilamiz. Buni qalipini olganlarga o'rgatib qo'yishimiz bepul. Qora gladkida betini qo'yilsa, oldin qo'yilgan, orqasini alohida qo'yiladi.
4-yil bo'ldi, mana hech narsa bo'lmagan qalblar. Bu yerda ham xonamiz bor. Bu yerda quyilib bo'lgan, to'ldi bu. Agar kimga kerak bo'lsa, dastlabkilarimiz O'zbekiston bilan o'rgatib qo'yishimiz bepul, aloqaga chiqa olasizlar.